Asosiysi oyliklar har oyning 15-sida berib boriladi. Yevropada 2000-3000 dollarlik oylik ish haqlari bor. Albatta, biz Yevropaning Polsha, Latviya, Litva, Slovakiya, Chexiya davlatlari bilan shartnomalarni yo'lga qo'ydik. Shartnomalarda sizdan faqatgina talab qilinayotgan hujjat chetga chiqish xorijiy pasporti va yoshingiz 45 yoshdan oshmagan bo'lishi kerak. 3 mahal ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanasiz. O'rtoqlar, sizlar ham bunaqa gaplarni ko'p eshitayotgan bo'lsanglar kerak. Hech qachon ishonmanglar. Bunaqa firmalar, katta tashkilotlar oddiygina konsaltinglar bilan hech qachon ishlamaydi. O'zbekistondagi konsaltinglarni 70% sizga yolg'on ma'lumotlarni berishmoqda. Agarda o'rtoqlar sizlar mana shunaqa konsaltinglardan yiroq bo'lishni istasanglar, men sizlarga hech qanaqa firma to'lovlarsiz besplatni kelish yo'lini o'rgataman. Uning uchun meni kommentariyamga plus belgisi qo'yishingiz va menga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi va bu videoni ikkita do'stingizga yuborib qo'ying, xorijga kelmoqchi bo'lgan.